MetaTrader 5 savdo terminalida grafikni sozlash. Ushbu video orqali siz grafikni o'zingiz uchun qulay qilib sozlashni hamda savdo instrumentlari ro'yxati bilan ishlashni o'rganasiz. MetaTrader 5 platformasining boshlang'ich ko'rinishi taxminan mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Lekin har bir trader uni o'ziga mos va qulay qilib sozlab olgani yaxshi. Va ushbu video orqali buni qanday amalga oshirishni tushunib olasiz. Birinchi navbatda grafik oynachalarini kattalashtirib olamiz. Chunki kichik oynachalarda narxlar grafikini tahlil qilish noqulay. Qolgan grafiklarni esa pastda joylashgan mana bu varaqlar orqali ochishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, grafikning ustida turli indikatorlar o'rnatilgan. Lekin ulardan foydalanishni bilmay turib, ularni tahlil qilish jarayonida qo'llamagan ma'qul. Shuning uchun hozircha grafikda joylashgan barcha indikatorlarni o'chiramiz. Indikatorni grafikdan o'chirish uchun sichqoncha ko'rsatkichini uning ustiga olib borib, sichqonchaning 10 tugmasini bosing va udalit indikator punktini tanlang va barcha indikatorlarni birma-bir o'chirib chiqing. Bu amalni Ctrl I kombinatsiyasi yordamida список indikator foynachasi orqali bajarsa ham bo'ladi. Mana, grafikdan ortiqcha elementlarni o'chirdik. Endi grafikni sozlashning keyingi bosqichiga o'tamiz. Ushbu bosqichda grafik elementlarining ranglarini o'zingizga qulay qilib sozlab olishingiz mumkin. Buning uchun grafikning ustiga sichqonchaning 10 tugmasini bosib, paydo bo'lgan kontekst menyusidan svoystvo punktiga kiring. Mana, grafikni sozlash oynachasi ochildi. Ushbu oynachada svetovaya sxema deb nomlangan sizib chiquvchi menyu mavjud. Unda taklif qilinayotgan 3 xil tayyor klassik shablon ko'rinishidan birini tanlashingiz mumkin. Men klassik oq va qora rangli shablonni tanlayman. Agar siz o'z shabloningizni yaratmoqchi bo'lsangiz, mana bu ranglar palitrasidan foydalangan holda grafikning har bir elementini o'zgartirib, o'zingiz uchun qulay va yoqimli ko'rinishga keltirishingiz mumkin. Mana grafik sozlandi va endi o'zimiz uchun yoqimli ko'rinishda aks etyapti. Agar sizga grafikdagi katakchalar kerak bo'lmasa, uni Ctrl G kombinatsiyasi yordamida o'chirishingiz mumkin. Mana bu vertikal chiziqlar esa kerak bo'lishi mumkin. Bu chiziqlar davrlar chegarasini bo'lib turuvchi chiziqlar bo'lib, 1 minutdan 1 soatgacha bo'lgan time frame'larda 1 sutka chegarasini ajratib turadi. 4 soat va 1 kunlik time frame'lar tanlanganda esa 1 haftani ajratib turadi. 1 haftalik va oylik time frame'larda esa 1 yilni ajratib turadi. Lekin sizga kerak bo'lmasa, uni Ctrl Y kombinatsiyasi yordamida o'chirib yoqishingiz mumkin. Mana grafikni ham mos qilib sozlab oldik. Agar sizga qo'shimcha indikatorlar kerak bo'lsa, yuqoridagi vstavka menyusidagi indikatorlar punktiga kirib, kerakli indikatorlarni tanlab, grafikka o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi. Hammasi tayyor. Endi chap tarafdagi savdo instrumentlari ro'yxatidan kerakli valyuta juftligining grafikini ochamiz. Ushbu oynachani yuqoridagi vid menyusidan obzor rinka punktini tanlab yoki Ctrl M kombinatsiyasi yordamida ochishingiz mumkin. Instrumentning grafikini ochish uchun uning ustiga sichqonchaning 10 tugmasini bosib, okno grafikani tanlang. Shunda siz tanlangan savdo instrumentining grafiki ochiladi. Ko'rib turganingizdek, grafik ochildi, lekin bizning sozlamalar buzilib ketdi. Bunga sabab boshlang'ich sozlamalarning aynan shu ko'rinishda saqlanganligidir. Grafik doim bizning sozlamalarda ochilishi uchun sozlangan grafikning ustiga sichqonchaning 10 tugmasini bosib, shablon punktiga tushing va sizib chiqayotgan menyudan Сохранить шаблонni tanlang. Shablonning nomini Default deb saqlab qo'ying. Shundan so'ng barcha yangi ochilgan grafiklar shu ko'rinishda aks eta boshlaydi. Har bir ochilgan grafikni doimiy qayta-qayta sozlashga hojat qolmaydi. Barchasini sozlab oldik. Endi chap tarafdagi instrumentlar ro'yxatiga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu ro'yxatda atiga 4 ta valyuta juftligi aks etgan. Ro'yxatga boshqa juftliklarni qo'shish uchun ushbu blokning istalgan nuqtasiga sichqonchaning 10 tugmasini bosib, simvoli punktini tanlab yoki Ctrl U kombinatsiyasi yordamida qo'shimcha instrumentlar oynachasini ochish mumkin. Ochilgan oynachada sizning brokeringiz taklif qilayotgan savdo instrumentlari turli bo'limlarga ajratilgan holda aks etgan. Bular valyuta juftliklari, metal, indekslar, futureslar va boshqa savdo aktivlari. O'zingizga kerakli bo'limga kiring va kerakli savdo instrumentlarini tanlab oling. Valyuta juftliklarini tanlash uchun Forex bo'limiga kiramiz. Va o'zimizga kerakli valyuta juftligining ustiga 2 marta bosib, faollashtirib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, tanlangan juftliklar ro'yxatga qo'shilyapti.
Энді стальген валюта жүшілігіні өчіп, тахлил қылышыны бошлашыңыз мүмкін. Барчаға омад, кейінге видеоларда ұчырашқы өтші.